Assalomu alaykum. Baliq tutishga borsangiz, sharoit bo'lmaydi. Sharoit bo'lgan joyda baliq tushmaydi. Lekin bu joyda ikkalasi ham bitta. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hammasini ko'rsataman. Bu joyga nafaqat do'stlar bilan oilaviy kelsanglar ham bo'ladi. Oldinlari yopiladigan 10 ta bisetka qilib qo'yishgan. Baliqni flat uslubiga o'g'ladim. YouTube'ga flat method deb yozsanglar, o'rgatadigan videolari bor. Harmonlarni otib qo'yib, baliq tushguncha ko'lni tomosha qilib keldim. Ko'rib turganingizdek, atmosferasi juda ham chiroyli. Baliq tushguncha qorin ochib ketdi. O'zligidan mastava buyurtma qildik. Mastavani mazasi menga juda ham yoqdi. Endi ovqat yeyman deganimda qarmonni qaytarib baliq tushdi. Ketma-ket tushgani uchun ovqatim ham sovib qoldi. Baliqni nimaga o'ylaganim qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus qoldiring. Bu joyda menga yoqqan yana bitta narsa, o'zingiz tutgan baliqni telefon qilib chaqirsangiz, o'ziga olib ketib, shunaqa chiroyli qilib qovurib, qisqa muddat ichida shunaqa velosipedlarda olib kelib berishar ekan. O'sha kuni dam olgani borganim uchun o'zim baliq qovurmadim, o'zligiga ishondim. Ishonchi oqlashdi, menga mazasi juda ham yoqdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Kechasi qolishga ham ruxsat bor ekan, avtoturargohlari ham kattagina ekan. Baliq yegani kelmoqchi bo'lsanglar, ulfatlarga alohida, oilaviyga alohida zalla ham qilib qo'yishgan ekan. Manzil ham shahardan uzoq emas. To'liq ma'lumot uchun pastda Instagram sahifalariga telefon nomerligini qoldiraman. Videoni shu joyga birga kelmoqchi bo'lgan yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like ayamasangiz xursand bo'laman.